Bizni Toychoq dushdan chiqmaydigan bo'lib qoldi. Sigaret chekyaptimi? Hozir somsaxonaga sovus qilaman. Dada, o'lib qolaman shekilli. Chekasan, hayvon, yana bir marta chekkin, boshqa narsa chekasan. Ha, hayvon, shuncha boylikni kimga qoldiraman? Bir hunar ham o'rganay demaysan. Qishloqqa olib borib itni ishlataman seni. Yurmay yoqqa qo'y. Dada, men sizga arava emas, mani big'illatib ishlatyapsiz. Men sen qo'yog'iga Xonsaroyni fazo loyihasida 22 oylik muddatli to'lovga white box holatda uy olib qo'yibman. Dada, arava topaylik. Ming'illama, hozir aravani o'rtasiga tepaman. Dada, o'tiradigan apparat bor edi-yu. Sen o'rasan, hayvon. Bir gektar turibdi hali. Tez-tez o'r.